davriy sistema va davriy qonun 6 test qaysi element atomining qo'zg'almagan holatida tashqi qobig'idagi toq va juft elektronlar soni o'zaro teng bo'ladi birinchi a variantdan boshlab ko'ramiz demak tashqi qobig'i deyapti faqat uglerod demak 6 ta elektronga ega elektron konfiguratsiyasi 1 s 2 2 s 2 2 p demak 2 bo'ladi tashqi qobig'iga qaraymiz faqat demak ikki s bu va ikki p qo'zg'almagan holati de demak sda ikkita elektron bor va pda ikkita elektron bor bo'lgan holat demak juft elektronlar soni juft elektronlar soni bu yerda bitta toq elektronlar soni esa ikkita demak bu yerda de teng emas tashqi qobig'ida juft elektronlar soni va toq elektronlar soni teng emas a varianti ho'p b variantga qaraymiz kislorod berilgan demak kislorodda sakkizta elektroni bor bir, S2, iki S2, iki Demek, bir s ikki ikki s ikki ikki p to'rt bo'ladi demak kislorod bu yerda ikki s va 2 P'si var. E Cüft elektron. Bana bu ne korunuşta böyle. yaş korumadı bunu. Ha oh, boş kadar aynı Demek ki iki de elektron. İki S'de bor. va 2p da 4 ta elektron bor 4 ta elektron mana shunaqa joylashadi demak bu qo'zg'almagan holat qo'zg'algan holat masalan mana bu uglerodga qaraydigan bo'lsak bitta juft elektronni mana bu yerga ko'chirib 4 ta toq elektronga ega bo'lishi mumkin bu qo'zg'algan holati bo'ladi mana shu o'zini normal holatini yozsanglar agar elektron konfiguratsiyani yozish qoidalari bo'yicha shunday yozsanglar bu qo'zg'almagan holati bo'ladi demak qo'zg'almagan holatida ikkita juft elektron bor mana bitta juft elektron man bitta juft elektron va ikkita to'q elektron bor demak bunda teng juft elektron va toq elektronlar soni kislorodda teng ho'p endi azotga qaraymiz azot, azot yettinchi element bir s ikki ikki s ikki 2 p 3 bo'lishi kerak va xuddi shu yacheykalarda mana bu ko'rinishda joylashadi ya'ni 3 ta toq elektron va bitta juft elektron bunda ham teng emas demak a javob C javob noto'g'riligini ko'rdik endi d javobga qaraymiz ftor berilgan ftor ta elektron bor 1 s 2, 2S2, Demek bu 2S, 2, s 2 2 p 5. demak bu 2 s bu esa ikki p ikkita elektron joylashdi va beshta elektronni p ga joylashtirishimiz kerak demak ushbu ko'rinishda joylashdi juft elektronlar soni uchta bo'ldi mana bular juft elektron hammasi a bitta toq elektron demak mana bu bitta toq elektron teng emas bunda ham faqat b javob to'g'ri bo'ldi